Cobalt avtomobiliga e'lon qilgan super mega скидка larimiz davom etmoqda. 65 talik gaz balon 4 поколение original jihozlari bilan 3 million 200 ming so'mga установка qilib berilmoqda. Sirdaryo metan propan gaz установка xizmati o'zining sifatli va tezkor xizmatlarini davom ettiryapti. Gaz balon joylashishiga bitta baho berib qo'yadigan joyi maksimal darajada ichkariga kirgizilgan. Orqada anchagina katta joy qoladi. Bu avtomobilimiz MCM bo'lganligi uchun faqatgina kompyuter настройка bilan ketadi, chunki buni programma прошивка lari hali chiqmagan. Qo'yilgan jihozlarimiz: блок управления miz original Alex Optima блок управления si, Polshada ishlab chiqarilgan elektron sistema, map датчик, suv датчик, включатель gacha Polshaniki bo'ladi. Форсунка miz высокоскоростной original Adax форсунка установка qilindi, original Nordic reduktorlar bilan установка qilib berildi. Kimga shunday sifatli va ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Kanalimizga a'zo bo'ling, obunachilarimizga alohida скидка larimiz mavjud. Bundan tashqari barcha turdagi avtomobillarga metan, propan gaz установка xizmati mavjud, do'stlar. Batafsil ma'lumot va narx navolarni pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin.